بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi suhbatimizni biz payg'ambarlarga atadik. Ya'ni bolajonlarimizga payg'ambarlar to'g'risida har xil savollar berib ko'ramiz va bularning savollarini muhokama qilamiz. Payg'ambarlar kim? Allohning elchisi. Allohning elchisi. Jabrol farishta Allohdan xabar olib keladi-ku, asha odam payg'ambar. Maşallah, maşallah. Bugungi yangi ishtirokchimiz ismlar bilan o'zlarini tanishtirdilar. Ismingiz? Bilmasin. Dadangiz ismlari? Muhammad Ali. Yoshingiz nechida? 8. Payg'ambarlar nimalarga buyurishadi? Yaxshi yo'lga buyurishadi. Allohga itoat qilinglar deb buyurishadi. Keyin yomon yo'llardan yaxshi qo'rqlashadi. Yomon yo'llardan qaytarishadi. Odamlarni islom diniga chaqiradi. Allohning amrini bandalarga yetkazish. Odamlarni yaxshilikka chaqirishadi. Ya odamlar yaxshilikka chaqirgan odamlar musulmon bo'lishadi. Odamlarga aniq foydali narsalardir. Odamlarga mo'jiza ko'rsatishadi. Yomon ishlar qilmanglar, bir-biringizni urushmanglar, bir-biringizni o'ldirmanglar. Aydadalarin uyga tashlab ketgan telefonlarda multik ko'ravermanglar. Payg'ambarlar odamlarni ishontirishligi uchun, biz payg'ambarmiz deyishadi-ku, ishontirishlari uchun nimalar qilib ko'rsatishadi odamlarga? Mo'jiza. Mo'jiza nima degani? Odamlar aqliga kelmaydigan, qo'ldan kelmaydigan ishlar. Mo'jiza insonlarni qilolmaydigan narsasi. Insonlar qilolmaydigan payg'ambarlar qiladi. Masalan, salomun alaykum. Qushlar bilan hayvonlar bilan gaplashadi. Lekin biz gaplashmaymiz. Mashalloh, mashalloh, juda chiroyli. Xo'p, ota bola payg'ambarlardan misol. Otasi ham va o'g'li ham payg'ambar bo'lgan. Kimlarni bilasiz? Ibrohim alayhissalom. Keyin o'g'illari Ismoil, Davud. U kishining o'g'illarining ismi nima bo'lgan? Sulaymon bo'lgan. Otalari Davud, o'g'illari Sulaymon, ota bola payg'ambar bo'lishgan. Abdul Fattohga savolimiz. Aka-uka payg'ambarlardan kimlarni bilasiz? Akasi ham, ukasi ham payg'ambar bo'lgan. Kimlar? Harun alayhissalom akasi bo'lgan. Ukasi Musa alayhissalom. Isa, Musa bittasi. Ukasi va akasi Harun bo'lgan. Qaysi bir aniqrog'i? Aka-uka payg'ambarlar Musa va Harun alayhissalom. Qaysi qavmga yuborilgan bular? Bani Isroil. Ularning asosiy katta dushmanlari kim bo'lgan? Firavn. Payg'ambarlarning birining hassasi bo'lgan va bu hassani tashlangan paytda ilonga aylangan. Qaysi payg'ambarniki? Musa. Ana, o'z aytib qo'ydingiz. Demak, Musa alayhissalom Firavnga mo'jiza ko'rsatganlar, katta hassalarni tashlaganlarda ilonga aylangan bu. Shunday qilib mo'jiza ko'rsatganlar, to'g'rimi? Abdulmusin, payg'ambarlar bitta ikkita bo'lganmi yoki ko'p bo'lganmi? Ko'p bo'lgan. Ismlardan aytib beringchi, hayol esingizda bo'lgan payg'ambarlarning ismlaridan. Qarang, kimlarni bilasiz? Ismoil alayhissalom. Keyin Yaqub alayhissalom, Harun alayhissalom, Adam alayhissalom, ikkinchi Isa alayhissalom, uchinchi Yusuf alayhissalom, to'rtinchi Yunus alayhissalom, beshinchi Harun alayhissalom, oltinchi Ibrohim alayhissalom. Payg'ambarlarning ismi kelgan oyatni o'qib bering. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaymon. Qaysi payg'ambarning ismi kelgan ekan bu oyatda? Sulaymon alayhissalom. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Laqad كان في يوسف واخواته ايات للسائلين ما شاء الله qaysi payg'ambarning ismi kelgan? Yusuf alayhissalom. O'zingizning ismingiz Yusuf bo'lgani uchun shu oyatni tanladingizmi? Ha. Payg'ambarlar bo'lmaganda nima bo'lardi? Odamlar to'r yilda adashib ketardilar. Haykallar butlarga ibodat qilardilar. Allohga shirk keltirardilar. Bir-birlarga zulm qilardilar. Maşallah, maşallah. Bolajonlarimizning javoblaridan o'zim ham ta'sirlanib ketyapman, to'g'risi gap.
Peygamberle kime günde hem adamla kafirlerim hatta bütün şehirde adamla hem kafir bugün bolardı. Kafir bosa ne mi bolardı? Kafir bosa ki Allah'a şirket geltirerdi. Şirket tersi ne mi bolardı? Şirket tersi Allah'ın balası geliyordu. Allah'ın balası kanak kılıp geliyordu? Mesela bir tane gidiyken de yer sınırsın geçiş mümkün, yer kımla geçiş mümkün. Yoki uyan ketish mumkin. Uy buzilib ketishi mumkin. Keyin televizor portlab ketishi mumkin. Qanday televizor portlab ketishi mumkin? Hamma butun dunyo kofir bo'lib, hamma odamlardan so'rab ketadi Alloh borligini bilmasdan. Keyin nima bo'lardi? Alloh borligini bilmasa odamlar nima bo'lardi? Hamma kofir bo'lib ketadi. Hamma kofir bo'lib ketsa nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Nima yomon bo'ladi? Allohning yer yuziga balosi keladi. Shunaqami? Allohning balosi qanaqa bo'lishi mumkin? Uylar sinib ketadi. Nima? Uylarga qimirlab o'rtasi ochilib ketsa, keyin suv bosadi. Yana akula bosib ketadi. Akula bosib ketadi. Qana qilib akula bosib? Yurt quruqlikda yura olmaydimi akulalar? Agar suv to'lib ketsa, akula bosib ketadi. Keyin delfinlar ham bosib ketadi. Odamlar hamma odamlar kofir bo'lib, bir-birlarini yomonliklarga chaqirishadi, shunaqa qiladi. Abdulhamidga bitta topishmoq. Yahudi, nasoro ham jamiki ahli olam otamiz deb ulug'lar, u zotning ismi Odam. O'zing buyuk podshohim, qabul etgin ilohim deya Baytul Haromni tikiladilar. Ibrohim. Ibrohim alayhissalom Ka'bani qurgan paytlarda ey Alloh, o'zing buni mendan qabul qilgin deb aytgan duolarini keltirilgan. Shundaymi? Shunday. Ma'lumot uchun Abdul Fattoh bu talabalarning ichida eng ko'p Qur'on yodlagan talabalardan. Nech bora Qur'on yodlagandingiz? Mashallah, 10 pora Qur'on yodlagan. O'tdi minglarcha oy yil. Hali ham barcha qoil. So'ysangiz hozirman deb boshini tutgan Ismoil. Bu she'rni tushundingizmi o'zi nima deb aytilganini? Ha. Nima deb aytilgan ekan? Ismoil alayhissalomni to'g'risida. Xo'p, Ismoil alayhissalom to'g'rilarda. Nima bo'lgan ekan? Ismoil alayhissalom yurganda Alloh buyurganda o'g'lingni so'ygin deb. Kimga buyurgan o'g'lingni so'ygin deb? Ibrohimga. Keyin so'y, keyin bog'lab tur, keyin tomog'idan so'yganda kesilmagan, keyin toshga jahl chiqib turib otganda tosh sindirib tashlagan. Demak, Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni imtihon qilib, o'g'lingni Alloh yo'lida qurbonlik qilgin degan. Shunda Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoilni so'ymoqchi bo'lganlarida pichoq kesmadi Ibrohim Ismoil alayhissalomni. Undan keyin Alloh taolo nimani berdi? Buni evaziga qo'y. Jannatdan Alloh taolo qo'y berdi o'shani qurbonlik qilishga. Shundaymi? Ha. Qaysi payg'ambar qushlar bilan, hayvonlar bilan gaplasha olgan? Davud. Davud alayhissalom.